Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Ertaga 19-fevral, yakshanba kuni Osiyo Chempionlar Ligasi nimchorak finaldan o'rin olgan Nasaf hamda Saudiya Arabistonining Al-Shabab jamoalari o'rtasidagi bellashuv bo'lib o'tadi. Uchrashuv O'zbekiston vaqti bilan soat 23:00 da boshlanadi va UzReport TV telekanali orqali jonli efirda namoyish etiladi. Bugun har ikkala jamoa bosh murabbiylari va yetakchi futbolchilar ishtirokida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda dastlab Al-Shabab jamoasi bosh murabbiyi ispaniyalik Vicente Moreno ishtirok etib, quyidagi fikrlarini bildirdi. Biz chorak finalda kim bilan to'qnash kelishimiz mumkinligi haqida ko'p gaplar bo'ldi. Ammo ushbu bosqichga yetib kelgan har bir klub yaxshi saviyadagi jamoa hisoblanadi. Shuning uchun dastlab Nasaf to'sig'idan o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Biz hozirda chorak final haqida o'ylamayapmiz. Bor e'tiborimizni Nasafga qarshi bahsga qaratganmiz. Maqsadimiz ertaga g'alaba qozonish. Nasaf yaxshi jamoa. Ular safida iqtidorli yosh futbolchilar bor va jamoa taktik jihatdan yaxshi harakat qiladi. Shu bois hozir yaxshi formada bo'lishimizga qaramay, raqibni mensimaslik holatiga yo'l qo'yib bo'lmaydi. Aks holda buning uchun jazolanishimiz mumkin. Mazkur o'yinga tayyorgarlik ko'rish uchun yetarlicha vaqtga ega bo'ldik. Biz o'z maqsadimizga erishishimizga ishonchim komil, dedi Vicente Moreno. Anjumanning ikkinchi qismida Nasaf bosh murabbiyi Ro'ziqul Berdiyev hamda hujumchi Husayn Norchayev ishtirok etdi va quyidagi fikrlarini bildirishdi. Ertangi o'yinga uzoq vaqt davomida tayyorgarlik ko'rdik. Jamoadagi muhit va mashg'ulot jarayoni yaxshi bo'ldi. O'yinchilar mazkur bahsni intizorlik bilan kutishmoqda. O'zbekistonda hali mavsum boshlanmagan bo'lsa-da, biz bir qator o'rtoqlik o'yinlarini o'tkazdik. Shu bois ertangi uchrashuvga tayyormiz deb ayta olaman. Raqibni diqqat bilan o'rgandik. Hozir bu jamoaning ishlari joyida. Shunga qaramay bizda g'alaba qozonish uchun reja mavjud. Biz yaxshi tayyorgarlik ko'rdik va klub tarixida ilk marta Osiyo Chempionlar Ligasi chorak finalga chiqish uchun imkoniyatimiz bor, dedi Ro'ziqul Berdiyev. Hammaga salom. Bizni yaxshi kutib olishdi. Bu uchun katta rahmat. Xudo xohlasa ertangi bahsgacha o'yin oldi mashg'ulotimiz bor. O'ylaymanki, jamoamiz uchrashuvga 100% tayyor. Yurtimizga g'alaba bilan qaytish niyatidamiz, dedi Husayn Norchayev.